Ana sizlarga katta kir mashinalar kichkina narxda. Firmasi Franco, faqatgina kazo-kazolarning uyida bo'lardi. O'zi ancha qimmat turadi, yarim narxga tushadi. A 3+ kategoriyada tokilarni 50% gacha эконом qiladi. Teni ham нержавеющий сталь bo'ladi. Kiyimlarni 99% gacha sterilizatsiya qilib bera oladi. Boshqa 8 kilolik kir mashinalarga qaraganda ancha og'ir. Motoriga 10 yil garantiya, o'ziga 3 yil garantiyasi bor. 15 xil programmasi bo'ladi. Hozirgi vaqtda ko'p kir mashinalarda yo'q funksiya, 5 ta funksiyasida ham пар funksiyasi bo'ladi. Очистка барабан deysizlarmi, быстрый 15 deysizlarmi, hamma funksiyasi bor. Motori BLDC inverter bo'ladi. My programma funksiyalarigacha bor. Kelganinglarda yana qaytadan bosib o'tirmaysizlar. Bitta bossanglar, tanlagan programmanglarda yuvib ketadi. Ikki qavat oyna bo'ladi. Ichiga kir solasizlar, hech qanaqa kirlar ko'rinmaydi. Barabani ham качка qilib yubormaydi. Internet magazin bozorlarda xuddi shu modelni 350 dollargacha sotayotgan bir vaqtda eng arzon bozor kanaliga подписка bosib qo'yganlar uchun bor yo'g'i 259 dollar qilib beraman.